senzura oldindan ham yo'q edi. Lekin senzura degan tushuncha, hozir nima dedi? Samotsenzura degan tushuncha bor-da bizda. Endi uni berish mumkinmi, buni berish mumkin emasmi degan narsa mana shu tushuncha o'zi sekin-sekin bosqichma-bosqich mana shu hozir yo'q bo'lib ketyapti. Chunki eng katta masala bugun mana yangi avlod kelish kerak. Qanaqadir stereotiplardan bugun erkin tarzda stereotiplarga tushmasdan, har xil qolimlarga tushmasdan erkin tarzda faoliyatini yuritadigan mana shunaqa avlod kerak. Bugun mana shunaqa zamon talab qilyaptiki, mana shu so'z erkinligi, matbuot erkinligi albatta bo'lishi shart. O'tgan yilning o'zida respublikani miqyosida ishlaydigan 5 ta yangi telekanal ochildi. O'sha 5 ta telekanalni orasida bitta telekanal milliy teleradio kompaniyalarining strukturaga kiradigan mana shu O'zbekiston 24 telekanali. 4 ta telekanal esa o'sha nodavlat telekanallar. Albatta vaqt soati bilan bu oyoqqa turadi bu kanallar. O'zini mana shu pluralizm mnenie degan tushuncha, mana shu fikrlarning xilma-xilligi o'zini g'oyasiga albatta o'zini xizmatini beradi va xizmat qiladi. Bundan tashqari mana o'tgan yilning o'zida 15 ta regional teleradio studiyalar o'sha raqamli telekanallarga o'tdi. Bu juda katta yutuq. Bu vaqt soati bilan albatta mana shu davlat va nodavlat telekanallarni orasida hozir baribir endi raqobatchilik bor. O'sha raqobatchilikni rivojlantirishga albatta o'zini xizmat qiladi. Raqobat nima beradi degan anaqa. Raqobat degani bu faqat yaxshi kinoni ko'rish yoki misol uchun o'sha ko'ngil ochar ko'rsatuvlarni berish degani emas. Raqobat degani bu albatta bugungi mana xalq mana bugun mana bitta misolni aytaman. Darakchi degan mana nashrni bilasiz. Oldin faqat ko'ngil ochar o'sha estrada yulduzlari haqida materiallarni berib turgan edi va sekin-sekin mana 100 mingdan даже 150 mingda tirajı bor edi, bosqan-bosqich kelib 30 mingga tushdi tirajı. Keyin biz qaror qildikki, to'xta, nima kerak bor, o'sha faqat mana shu endi sariq ma'lumot deymiz, o'sha sariq har xil ma'lumotga oid o'sha har xil xabarlarni tarqatib yurasizlar. Kelinglar, mana hozir zamon o'zgardi, mana prezidentimiz o'zlari aytayaptilar, mana shu erkin matbuotni tashkillashtiringlar, erkin materiallarni beringlar. Bir nechta yo'nalishda mana shunaqa biz rejalarni o'zimizni oldimizda qo'ydik va mana qarang, 2 oy oldin mana shu qarorga keldik. Tiraj 88 mingga oshdi. 88 ming deb. 2 oy ichida 35 ming edi, 88 ming, 50 ming qo'shildi. Qarayapsizmi? Shuning uchun men nima demoqchiman? Xalqimiz mana kim aytadigan bo'lsa, faqat ko'ngil ochar ish qanaqa xalqqa hech narsa kerakmi, faqat ko'ngilochar ko'rsatuvlar kerak, serial kerak va boshqa, bu adashadi o'sha odam. Xalqimiz juda xohlayapti mana bugun mana o'zgarishlar haqida nafaqat xabardor bo'lish, qolaversa o'sha o'zgarishlarni o'zini hissasini qo'shish, o'zini fikrini aytish. Bu juda yaxshi, chunki bu albatta erkin matbuotning asosiy maqsadi.